Bir cholning Zaporojye Nexiyaga urildi. Nexiyaning chirog'i sindi, tushdi, surildi. Bir cholning Zaporojye Nexiyaga urildi. Nexiyaning chirog'i sindi, tushdi, surildi. Bo'g'ilib cholga dedi Nexiyaning egasi: "Bilasizmi, qanchaga tushar buning chegasi? Bitta chirog'in o'zi 1000 dollarsiz bitmaydi, hatto mashinangizni sotsangiz ham yetmaydi." "Eyvoh, nahotki?" Chol dedi: "Bolam, to'xta, xudodan-ku bo'lsa ne, ko'rsataman bir narsa. Mashinamga o'tirki." Qo'ynidan bir xumchani olib shivirladi chol: "Bizga ko'k choy damlab kel, hoy jin, qani chiqa qol." Xum ichidan jin chiqib, choyni qildi muhayyo. Yigit yoqasini ushlab dedi: "Astag'firulloh." U bunday mo'jizani ko'rmagandi hech qachon. Dedi: "Shu xumchangizni manga soting, otajon." Chol so'zladi: "Bu xumcha manga qolgan otamdan, bu esdalik narsani sanga qanday sotaman?" Yigit cholni avradi: "Nexiyani beraman va ustiga 10 million so'm ham olib kelaman." Bir lahzada xumchaning bozori ketdi qizib. Yigit Nexiyasini cholga berdi o'tkazib. Bor baraka, bor baraka. Xumni uyga olib kelib ishqaladi, chiqdi jin. Hamma hayron. Jin dedi: "Nima qilay, xo'jayin? Xotinimga, qizimga moshina, taqinchoqlar, o'g'illarimga zavod, fabrika, hovli, bog'lar, manga esa bir yurtning podsholigin bera qol. Manga ne sotganini ko'rib qo'ysin laqmachol. Neksiya ham matohmi? Man haydayman samolyot. Yo'q, qo'limda bo'lsin butun bir aeroflot." Qo'rqib ketib yigitga: "Shoshmang, shoshmang", dedi jin. "Kimga nima dedingiz, tushunmadim, xo'jayin. Siz aytgan narsalarni qila olmayman chindan, chunki man boru yo'g'i choy damlaydigan jinman." Buzilib atrof muhit ne kunlarga solmadi, hatto ertaklardayam haqiqiy jin qolmadi. Alqissa, yigit xumni jinga otib uribdi, chol Neksiyada kulib kira qilib yuribdi. Alqissa, yigit xumni jinga otib uribdi, chol Neksiyada zuzu kira qilib yuribdi.